İşçi guruh tomonidan hududlardagi 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarning ijtimoiy ahvoli, qobiliyati va qiziqishlari o'rganilib, ular 3 toifaga ajratilgan holda Ichki ishlar vazirligi rahbarlariga biriktirilgan. Olmaliq shahrida o'tkazilgan tadbirda mas'ullar o'zlariga biriktirilgan yoshlar bilan uchrashib, ular tomonidan bildirilgan fikr, taklif va muammolar yechimini o'rganib chiqdi. Bemalol dushanbadan borishi mumkin. Uchrashuvda Feruza Boyozovaning farzandiga maktabgacha ta'lim tashkilotiga yo'llanma berildi. Sharoitimiz, uyimiz ta'mir talabligi uchun borgandik. Issiq suv, sovuq suv yo'q edi. Men shundan xursand bo'ldimki, bog'chaga yo'llanma berishdi. Feruzaning onasi esa pasportini tiklash bo'yicha murojaat qilgan edi. Ushbu masalaning ham yechimi topildi. Mas'ullar tomonidan yordam berilib, fuqaroga pasport topshirildi. Yana bir muhim jihat, Feruza Boyozova endi qiziqishiga qarab ishga joylashtirildi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, Ichki ishlar vaziriga 40 ta, 7 nafar o'rinbosarlarining har biriga 30 tadan jami 210 ta yoshlar biriktirilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi va viloyat Ichki ishlar organlari rahbarlarini ham qo'shib hisoblaganda, respublika bo'yicha Ichki ishlar organlari rahbarlariga hammasi bo'lib 22704 nafar yoshlar biriktirilgan. Ishchi guruh tomonidan har bir yoshning muammosi individual o'rganilib, hal qilish choralari ko'rilyapti. Jarayonlarda ayniqsa biriktirilgan yoshlarning sog'lig'iga alohida e'tibor berildi. Ular dastlab Ichki ishlar vazirligiga qarashli tibbiyot bo'linmalarida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Boburjon ismi. 2022 yil o'g'lim 14 may kuni avtohalokatga uchragan. Shundan keyin yo'l transport hodisasiga operatsiya bo'lib chiqdi. Oyog'i bunaqa sim qo'yildi oyog'iga. Uyda davolanishni boshladi. Keyin mana 10 mart kuni ko'chaga chiqib, siljish bo'libdi simidan. Shundan keyin biz nima murojaat qildim, yordam so'rab. Ichki ishlar vazirligi borganda, shular murojaatingiz nimangiz bormi deganda, shuni aytdim. O'g'limni operatsiyasiga yordam berishingizni so'rayman deganda, Ichki ishlar vazirligi "Ha, yordam beramiz" deb olishdi. Mana yordam berishdi. Kattakon rahmat aytaman. Ichki ishlar vazirligi rahbari aytgan murojaat qilgandim oyog'im to'g'risida. Va hozir oyog'im yaxshi, operatsiya yaxshi o'tdi. Men juda xursandman. Keyin yana bitta iltimos qilgandim, uyim remont qilib berishlarini. Hozirda uy remont bo'ldi. Kattakon rahmat. Men juda xursandman bundan. Bundan tashqari ishsiz, ishlay desa hunar bo'lmagan yoshlarning kasb hunarga qiziqishlari o'rganilib, mono markazlar bilan hamkorlikda bepul o'qitilyapti. Biriktirilgan yoshlarning oiladagi daromadini yaxshilash maqsadida tikuv mashinalari, duradgorlik dastgohlari olib berildi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish borasida ham ularning takliflariga asosan ta'lim muassasalari va muzeylarga tashriflar tashkil etildi. Shuningdek, shaharda joylashgan Buxoro maktabida yoshlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishib chiqib, kelgusida biriktirilgan yoshlar ta'lim olishga qiziqishi bo'lsa, ushbu maktabda o'qishni davom ettirishi bo'yicha mas'ullar bilan kelishib olindi. Olmaliq shahri bo'yicha ro'yxatga olinganlarning 14 nafarining muammolari to'liq ijobiy hal etildi. Navbatdagi manzil Bektemir tumani. Anatoliy Lobachev probatsiya xizmati ro'yxatida turadi. Mas'ullarga uyini ta'mirlab berish hamda ishga joylashtirish bo'yicha murojaat qilgan edi.